بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعز رضا الله بيونك دارسمز توبا توبة حق دا توبا لشامس توبة معناس و توبة أهميات و حقيقي مس توبة يعني سخت توبة حق وحقيقي و حقيقي علامات توبة تلقلي بوجن. bir qancha mahkomlarga qisqacha to'xtalib o'tamiz avvalambor birodarlar tavbani ma'nosi nima tavbani ma'nosi arab tilida qaytishlik degan ya'ni kishi qilgan gunohidan qilgan jinoyatidan qaytishligini tavba deyiladi tavba gunohdan qaytishlik bilan birgalikda bir qancha bir narsani o'z ichiga oladi avvalo gunohdan qaytishlik so'ngra ana shu gunohni qilganligiga nadomat qilishlik uchinchisi esa ana shu gunohga qaytmaslikka azma qaror qilishlik alloh subhanahu va taolo butun insonlarni ikki qismga ta bo'ldi tavba qiluvchilar va tavba qilmasdan o'zlariga o'zlari jabr qilgan zulm qilgan insonlar alloh subhanahu va taolo ayt karimada aytadiki kim tavba qilmasa ana o'shalar zolimlardir dedi ya'ni uchinchi toifa yo'q insonlarda birinchi toifasi tavba qilguvchilar alloh taologa qaytuvchilar ikkinchi toifasi ta tavba qilmasdan o'ziga zulm -um qilgan odamlar uchinchi toifasi yo'q shuning uchun ham alloh subhanahu va taolo tavbani ahamiyatini shunday darajada alloh taolo bayon qildiki ta -ba mo'minlarni ham tavba qilishlikka alloh taolo buyurdi ya'ni alloh taolo iymon keltirgan qalbida iymoni bor iymonni o'zida mujassam qilgan iymonli bo'lsa ham alloh subhanahu va taolo tavba qilishlikka buyuradi alloh taolo karimada aytadiki vatub ey mo'minlar barchangiz alloh taologa tavba qilingkoshki shunda najot topsanglar ya'ni alloh subhanahu va taolo tavba qilishlikni nafaqat kofirlarga yoki fosiqlarga yoki mujrim jinoyatchi kimsalarga balki alloh subhanahu va taolo mo'minlarga ham alloh taolo nima qilyapti buyuryapti ey mo'minlar barchanglar alloh taologa tavba qilinglar deydi alloh taolo so'zimizni boshida aytib o'tganimizdek birodarlar ayrim bir tavbani turlari borki mana bu tavbalarni haqiqiy tavba deyilnmaydi soxta tavba deyiladi yoki bo'lmasam saqim tavba ya'ni kasal bo'lgan tavba deyiladi ulamolar mana bu tavba turlarini tavbatu arbabul mafalis deydi tavbatu arbabul mafalis ya'ni zaruratdan ehtiyojdan tavba qilib qolgan odamlar deydi ya'ni zarurat bo'lib qolgan shu tavba qilishlikdan noiloj holatga tushib qolgan noilojligidan nima qilgan tavba qilgan mana bu tavba haqiqiy sog'lom tavba emas mana yani bu tavbani bir qancha turlari bor birinchisi qilgan tavbasi ana shu qilgan gunohidan to'liq sug'urilib chiib olib bormaydi tavba qiladi biroq yana gunohiga qaytaradi mana bu sahih bo'lgan sog'lom bo'lgan tavba emas ikkinchisi qilgan tavbasi ta alloh taoloni ulug'lashlikka olib bormaydi alloh taolodan bo'lgan qo'rquvni qalbida paydo qilmaydi ya'ni gunohni qilar ekan tavbani qildi va lekin ana shu tavbani qilganda tavbani qilishlikka sabab bo'lib turgan narsa alloh taoloni buyukligi va alloh taolodan bo'lgan qo'rquv emas balki ana shu gunohni qilolmay qolganligidan nima qiladi tavba qiladi xolos bu haqiqiy tavba emas ya'ni haqiqiy tavba bandani qalbida alloh taoloni buyukligini gavdalantiradi ya'ni alloh taolodan qo'rquvni paydo qiladi agar allohdan qo'rquvni paydo qilmayotgan bo'lsa u tavba demak bu haqiqiy tavba emas uchinchi soxta tavbani ko'rinishi tavba qiladi lekin dunyo uchun tavba qiladi ya'ni odamlar uni solih deb bilishlari uchun odamlar ana shu gunohini bilib qolganki odamlarni ichida sharmanda bo'lmaslik uchun nima qiladi tavba qiladi yoki bo'lmasam bir gunohni qilib yuribdi bir mansab egasi bir obro' egasiki ana yani shu gunohini boshqalar ko'rib qoladigan bo'lsa sharmanda bo'lishligi mumkin yani ana shu sharmanda bo'lib qolmay deb turib odamlardan bo'lgan qo'rquv tufaylik ollohdan emas balki odamlardan bo'lgan xavfsirashlik tufayli yani ana shu gunohni nima qiladi tark qiladi sharmandachilikdan qo'rqib o'zini obro'si tushirib qolishligidan qo'rqib mansabidan ayrilib qolishligidan yani qo'rqib turib ana shu gunohiga tavba qiladi bunga bois olloh taolonidan bo'lgan qo'rquv emas balki odamlardan bo'lgan qo'rquv va dunyosidan ayrilib qolishlikdan bo'lgan qo'rquv sabab bo'lyapti shunday ekan bu tavba ham sahih sog'lom tavba deyilmaydi yana soxta tavbani ko'rinishlaridan biri gunoh shunday bir narsaki insonga baribir borib borib turib inson ana shu gunohni qilishlikdan xoh jasadi bo'lsin yoki bo'lmasam o'zini zehni bo'lsin charchaydi ana shu gunohni xohlamay qoladi yoki goyoki ana shu gunohga to'yib qoladi jasadi ham ana shu gunohni xohlamay qoladi va aqliyati ham zehniyati ham ana shu gunohni xohlamay qoladi va gün yani ana shu gunohdan ozgina dam olishlikni xohlaydi istirohat qilishlikni to boshqa bir gunohni o'ylab topgungacha yoki boshqa bir gunohni qilgungacha ana shu gunohni qilgisi kelmay qoladi va ana shu paytda men allohga tavba qildim deb turib tavba qiladi mana bu ham ya'ni gunohdan zerikishlik tufayli jasadni tahammul qilolmashligi tufayli bir gunohdan tavba qilishlik bu haqiqiy tavba emas yana soxta tavbani ko'rinishlaridan biri hozirgiga o'xshab ketadi bu ana shu gunohga undovchi bo'lgan gunohni boisi bo'lib turgan narsani zaiflashib qolganligi masalan bir odam butun umri mobaynida zino qilib yurdi zino qilib yurdi va qarib qoldi va zinoga kuchi yetmay qoldi jasadi ko'tarolmay qoldi quvvati yetmay qoldi goyoki va ana shu gunohni endi tark qildim deb turib tavba qildi mana bu ham sahih sog'lom bo'lgan tavba emas chunki u gunohni qilmayotganligiga sabab allohdan bo'lgan qo'rquv alloh taoloni ulug'ligi emas balki ana shu gunohni qilolmay qolganligi qilolmay qolganligi uchun tark qilishligi esa u tavba deb e'tibor qilinmaydi demak birodarlar haqiqiy tavba bir vodiyda bo'lsa soxta bo'lgan tavba haqiqiy emas bo'lgan tavba saqim kasal bo'lgan tavba bu boshqa bir vodiyda endi birodarlar savol tug'iladiki haqiqiy tavba nima haqiqiy tavbani alomatlari bormi belgilari bormi sifatlari bormi degan savol o'rtaga tashlanadigan bo'lsa aytamizki albatta bor ya'ni kishi alloh taologa tavba qilar ekan ana shu tavbasini haqiqiy tavba bo'ldimi bo'lmadimi mana bu narsani bilishlikni yo'llari bor biz muqaddimada bu narsaga ishora qilib ketdik va tavsiliy alomatlariga to'xtalib o'tamiz ya'ni haqiqiy tavba gunohdan to'liq qaytadi to'liq qaytadi va nadomat qiladi ya'ni ana shu gunohni esga olar ekan afsus qiladi nadomat qiladi pambar dediler ki nadomat bu tavbadir deydi ya'ni nadomat bu tavbadi nadomat qiladi va qaytmashlikka azmi qaror qiladi agar boshqalarni haq huquqiga taalluqli bo'lgan bir masiyat gunoh ish qilgan bo'lsa jinoyat qilgan bo'lsa ana shu boshqalarni haq huquqlarini qaytarib beradi bu to'rtinchi shart alloh bilan o'zini o'rtasida uchta shart bandalarni o'rtasidagi haq huquqlarni zoya qilgan bo'lsa ana shu haq huquqlarni egasiga qaytarishlik bilan bo'ladi bu to'rtinchi shart hisoblanadi endi birodarlar tavsiliy alomatlariga keladigan bo'lsak sahiy va sog'lom bo'lgan tavbani alomatlari ana shu gunohdan tavba qilar ekan ana shu gunohini katta sanashlik alloh borasida qilgan jinoyatini yoki boshqalarni haq huquqlari borasida qilgan jinoyatini mana bu gunohini katta sanaydi tavba qilar ekan ana shu gunohini kichkina gunoh deb turib e'tibor qilmaydi chunki banda qachon shu qilayotgan gunohini kichkina deb turib e'tibor qilib qo'yadigan bo'lsa tavba qilmaydi gunohni katta sanashlik tavba qilishlikka sabab bo'ladi va tavba qilar ekan ana shu gunohini kichkina gunoh deb emas balki katta gunoh deb turib nima qilishlik kerak tavba qilishlik kerak gunohini katta sanashlik kerak bu yerda yana bir qo'shib ketiladigan narsa borki aytib o'tdikki kishi gunohini katta sanashligi va ana shu gunohiga tavba qilishligi tavbasini to'g'ri ekanligiga alomat dedik to'g'rimi yani endi bir kishi tavba qiladi ana yani shu tavba qilishligi bilan alloh taolo shunday bir tavfiq beradiki ana shu gunohini katta sanaydigan bo'ladi ya'ni modomiki tavba qilmagungacha gunohini kichkina sanaydi tavba qilgandan keyin katta sanaydi ya'ni alloh subhanaa taolo shunaqa bir tavfiq eshigini ochib qo'yadi alloh subhanaa taolo karimada ta aytadikiyatubuvatavabu rahim so'ngra olloh ularni tavbasini qabul qildi ular tavba qilishliklari uchun tavba qilishlar uchun tavbasini qabul qildi ulamolar shu oyatni tafsirda aytadiki alloh ularni tavbalarini qabul qildi degani ularga ta alloh taolo tavba qilishliklari uchun tavfiq eshigini ochib qo'ydi ya'ni qachon sizga tavfiq eshigi ochiladi tavbaga qachonki siz gunohingizni katta hisoblaydigan bo'lsangiz va gunohingizga tavba qiladigan bo'lsangiz ana shu gunohingizni katta hisoblashni boshlaysiz ytubu yani tavba qilishliklari uchun deyapti albatta alloh taolo tavvob bo'lgan rahmdil bo'lgan zotdir deydi alloh taolo endi birodarlar shu joyda savol tug'iladiki gunohimizni agar biz katta sanomayotgan bo'lsak haqir sanayotgan bo'lsak kichkina sanayotgan bo'lsak mana shu gunohimizni katta sanashligimizni bir sabablari bormi ya'ni zehnimizda va qalbimizda ana shu gunohni katta deb e'tibor qilishligimiz uchun nima narsalar qilishligimiz kerak buni uchta işte boisini ulamolar keltiradi sababini keltiradi birinchi sabab ana shu gunohni katta ekanligini o'ylashlik men katta gunoh qildim deb e'tirof etib ana shu gunohiga afsus nadomat qilishlik ikkinchisi ana shu gunohdan qaytargan zotni buyukligi borasida fikr qilishlik alloh subhana va taolo o'zini sifatlab aytadiki di ya'ni alloh taolo buyuk bo'lgan zot ya'ni buyuk bo'lgan bu zot ana shu bandasi qilib turgan gunohdan qaytaryapti demak alloh taoloni adomatini buyukligini his qilib olgan odam keyin alloh borasida mana shu gunohni qilganlik uchun ana shu gunohini nima qiladi katta sanaydi uchinchi sababi hisob kitob bor ekanligiga va ana shu qilgan gunohi uchun jazolanishligiga iymon keltirishlik agar tavba qilmaydigan bo'lsam men mana shu qilgan gunohimga jazo olaman albatta men alloh taoloni huzurida turib hisob kitob qilinaman degan iymoni bo'ladigan bo'lsa oxiratga iymoni bo'ladigan bo'lsa keyin mana shu gunohini katta sanaydi demak birodarlar ana yani shu qilib qo'ygan jinoyatini katta sanashlik birinchisi gunoh borasida fikr qilib mana shu gunohni katta sanashligi o'zi ikkinchisi olloh borasida allohning buyukligi borasida fikr qilishligi uchinchisi esa qiyomatda olloh subhanava taolo oldida turib hisob kitob qilishligi bo'lgan iymoni nima bo'ladi ana shu gunohni katta sanashlikka sabab bo'ladi yana sahih tavbani to'g'ri bo'lgan sog'lom bo'lgan tavbani alomatlaridan biri birodarlar kishi tavba qilar ekan men tavba qildim deb turib ana shu qilgan tavbasidan xotirjam bo'lib qolmaslik ya'ni, yani ba'zida inson men tavba qildim bo'ldi alloh taolo meni gunohlarimni kechirdi deb turib goyoki jannatni kalitini qo'liga olgandek ana shu qilgan tavbasidan xotirjam bo'lib qolishligi mumkin shuning uchun ulamolar aytadiki yajibuyati ya'ni qilgan tavbasini sog'lomligi borasida ittihom qilish kerak olloh mendan qabul qilmagan bo'lsachi degan qo'rquv turishlik kerak qalbida mana shu narsa bo'lar ekan to'liq bir xotirjam bo'lib qolmas ekan nima bo'ladi mana shu tavbasini to'g'ri ekanligini alomati bo'ladi lekin o'zicha xotirjam bo'lib qolsa bo'ldi men bu gunohlardan tavba qilganman deb turib xotirjam bo'lib qolsa navzubilla bu nima soxta tavbani belgilaridan alomatlaridan yana to'g'ri bo'lgan tavbani alomatlaridan biri kishi ana shu tavba qilayotgan chog'ida gunohini eslab nadomat qilib alloh taologa tavba qilayotgan vaqtda ko'zlaridan yosh oqishligi ko'zdan yosh oqishligi mana bu narsa nadomatga afsusga dalolat qiladi va chin tavbaga dalolat qiladi agar <laughs> ko'zdan yoshlar <laughs> oqmaydigan bo'lsa ko'z qurib qolgan bo'lsa demak ana bu tavbani haqiqiy haqiqiyemasligiga ishora <laughs> bo'ladi agar <laughs> haqiqiy tavba bo'lganda ko'zdan yosh chiqqan bo'lar edi yana to'g'ri bo'lgan tavbani alomatlaridan biri alloh taologa yalinib yolvorishlik va ana shu qilgan gunohini e'tirof etishlik ya'ni tavba qilar ekan oddiygina bir tavba emas balki ana yani shu tavbasida yalinishlik alloh subhana va taologa yani ana shu qilib qo'ygan gunohini e'tirof etishlik yolvorishlik ko'rinishi bo'ladi mana bu duoga e'tibor qarataylik birodarlar bu duo saidil istig'for ya'ni mag'firat so'rashlikni istig'forlarni sayidi deyiladi mana bu duo nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki saidul istig'forni siz bilan bizga o'rgatib اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني اللهم سن من ربم سن سن الله إله يخ سن من يرتني أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت سن من من سن ومن قرب ميت كنجة سن بيرجن أهدم دما ووعدك وسن بيرجن وعدم استدمان أبو لك بنعمتك علي من منجي بريان نعمتي نيترافي تمن تنالما وأبو بذنبي gunohimni ham tan olaman parvardigoram meni gunohlarimni mag'firat qilgin chunki gunohlarni faqatgina sen mag'firat qilasan sendan boshqa birorta zot gunohlarni mag'firat qilmaydi deb nabiy sallallohu alayhi vasallam siz bilan bizga saydul istig'forni o'rgatdilar saidul istig'forga nazar soladigan bo'lsangiz naqadar mana bu sadul istig'forda alloh taologa yalinib yororishlik va kishi o'zini gunohlarini e'tirof etishligini nima qilamiz ko'ramiz allohim sen men meni robbimsan meni yaratding men seni qulingman va men qurbim yetgangacha senga bergan ahdimdaman va vadiki va senga bergan va'dam ustidaman parvardigoro gunohimni ham tan olaman men menga bergan ne'matingni e'tirof etaman tan olaman gunohimni ham tan olaman parvardigoro meni gunohlarimni mag'firat qil deb turib yalinib yorvolishlik ko'rinishi bo'lyapti demak birodarlar tavbada banda nima qilishi kerak ekan alloh taologa ilhoh qilishligi ya'ni yalinishligi va gunohlarini e'tirof etishligi kerak bo'lar ekan mana shu zikr qilib o'tilingan alomatlar belgilar birodarlar tavbani sahih va to'g'ri bo'lganligini alomatlari alloh subhana va taolo barchalarimizni nasuh bo'lgan chin bo'lgan tavbaga e, muvaffaq qilgan bo'lsin alloh va taolo barcha qilgan gunohlarimizni mag'firat qilgan bo'lsin shu o'rinda birodarlar tavbaga taalluqli bo'lgan ba'zi bir ahkomlarga to'xtalib o'taman birinchisi bir banda gunoh qilar ekan ana shu gunohiga tavba qilishlikka shoshilishlik kerak ke, bo'ladi chunki ma'lum bir muddat hadislarda keladiki ma'lum bir muddat farishtalar yozmay turadi chap yelkadagi farishta ana shu gunohni yozmay turadi ana shu banda ana shu mo'min banda tavba qilib qolarmikin degan mazmunda va agar tavba qilsa bo'ldi u gunoh yozilmaydi endi tavbani kechiktiradigan bo'lsa keyin u gunoh yoziladi ya'ni bir gunohni qildi biroq haligi gunohdi hali lazzati ketmasdan turib ana yani shu shahvati so'nmasdan turib tavba qiladigan bo'lsa shayton qurgan devorni buzib yuboradi deydi agar alloh taologa qaytadigan bo'lsa lazzati ketmasdan turib ham tavba qilishlikka shoshilishlik kerak tavbaga bo'lgan buyruq bu favurni ya'ni darhollikni o'z ichiga oladi ya'ni kishi gunoh qildimi darhol tavba qilishlik kerak endi agar tavba qilishlikni kechiktiradigan bo'lsa kechiktiradigan bo'lsa tavba qilishlikni kechiktirishlikni o'zi ham bitta gunoh hisoblanadi tavba qilishlikni kechiktirganligi uchun ham tavba qilishlik kerak bo'ladi masalan bir odam aroq ichib yurardi yoki zino qilib yurardi ma'lum bir muddat mana shu ishlarni tark qildi lekin tavba qilmadi va ikki yil uch yil o'tgandan keyin mana shu gunohlariga tavba qildi alloh Allah taologa qaytdi afsus nadomat qildi endi mana bu odam ana shu gunohi uchun tavba qildi endi u odam yana bitta tavba qilishlik kerak nimaga chunki ikki uch yil ana shu tavbasini kechiktirganligi uchun tavba qilishlik kerak bo'ladi demak birodarlar gunoh qilganlik uchun kishi bir tavba qilishlik kerak va agar tavbasini kechiktiradigan bo'lsa tavbasini kechiktirganligi uchun tavba qilishlik kerak bo'ladi mana bu hadisga e'tibor beringda ya'ni tavbani ahamiyatini va tavbani islomda tutgan o'rnini mana bu hadis siz bilan bizga yorqin sharhlab beradi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki meni ummatimga shirkni kirib kelishligi hadisni mazmunini aytyapman meni ummatimga shirkni kirib kelishligi qora toshni ustida qora chumoli yurgandek maxfiy holatda kirib keladi yani shunaqa darajada kishi shirkka tushib qolganligini kishi bilmay qolishligi mumkin ya'ni shunaqa darajada shirk maxfiy bo'ladi shunda abu bakr roziyallohu anhu so'radilosyo rasululloh yo rasululloh undan najot qutulishlik xalos bo'lishlik qanday dei mana shunday maxfiy holatda shirk kirib kelar ekan qanday qilib qutulamiz dedi shunda nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki allohim men sendan o'zim bilgan holatimda senga shirk keltirib qo'yishligimdan panoh so'rayman va senga bilmagan gunohlarim borasida istig'for aytaman ya'ni shunaqa darajada tavbani ahamiyati kattaki islomda kishi bilmagan gunohlari uchun ham istig'for aytishlik kerak ana yani shu gunohni qilib qo'ygan qilib qo'ymaganligini bilmaydi ana yani shu bilmagan gunohlarini ham inson ana yani shu gunohlariga istig'for aytib ketishlik kerak bo'ladi yana tavbani ahkomlariga taalluqli bo'lgan masalalardan biri birodarlar ulamolar aytadiki agar bir kishi bir gunohni qilib turgan bo'lsa ana shu gunohdan tavba qildi biroq boshqa bir gunohni qilyapti masalan aytaylik bir odam benamoz edi benamozlikdan tavba qildi namoz o'qishni boshladi lekin ramazon oyi kelganda ro'za tutmadi ana shu odamni o'qigan namozi qabul bo'ladimi ro'za tutmasligi bilan yoki bo'lmasam ro'za tutadiyu namoz o'qimaydi ro'zasi qabul bo'ladimi ba'zi ulamolar aytadiki kishi bitta gunohga oyoq tirab turib olgan holatida tursa va boshqa gunohidan tavba qiladigan bo'lsa bir toifa ulamolar aytadiki tavbasi qabul qilinmaydi deydi ikkala gunohdan ham sug'urilib chiqib ketib alloh taologa tavba qilishlik kerak ba'zi toifa ulamolar esa tavbasi qabul qilinadi deydi bu joydagi vasot qovul o'rtadagi qovul ibn ixtiyor qilgan qovullariki ibn i aytadiki agar gunoh bir jinsli gunoh bo'ladigan bo'lsa ana yani shu gunohlardan to'liq sug'urilib chiqib ketib tavba qilmagungacha tavbasi qabul qilinmaydi masalan aytaylik bir odam ham nasha chekadi ham aroq ichadi endi aroq ichishdan tavba qildi biroq nashani tark qilmadi aroq ichishdan tavba qilganligi qabul qilinadi desa qabul qilinmaydi nimaga chunki ikkalasi <laughs> bir xil jins ikkalasi ham aqlni ketkazadi tushuntir yoki masalan bittasi birov bilan zino qilardi bir ayol bilan ana yani shu ayol bilan zino qilganligidan tavba qildi lekin yana boshqasi bilan zino qilyapti tavbasi qabul qilinadimi tavbasi qabul qilinmaydi nimaga chunki ikkala gunohi bir xil jinsda endi ikki xil jins bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir biriga o'xshamagan gunohlar bo'ladigan bo'lsa masalan hozir aytib o'tganimizdek namoz o'qiydiyu biroq ro'za tutmaydi ro'za tutmaydi ya'ni ro'za tutmasligi uchun gunohkor bo'ladi lekin namozi qabul bo'ladi chunki ikkalasi ikki xil jins bo'lgan amallar hisoblanadi bir xil jins bo'lib qoladigan bo'lsa unda to ana shu gunohlardan to'liq tavba qilmagungacha tavbasi qabul qilinmaydi alloh subhanahuva taolo barchalarimizni chin va haqiqiy tavbaga muvaffaq qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi yaxshi ko'adigan rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilgan bo'lsinalaykum va rahmatullohi va barakatuh